直播，都能快速结冰，成功有效散热，插电就能使用。这款七彩伊利 S62 散热器，9个档位调节，制冷外观七彩绚丽，制冷速度看得到。你看这温度降得多快，手机、平板都通用。 Bu yaqinlar заказ. Hozir keladi, abjag'ini, обзор ini qilamiz. Uh, keldi, to'xtab turing, hozir kelaman. Voy, jamoa yana ketdi. Bitta menga do'konga ketamiz endi. Qo'shnikini ham, he. Mana yaqinlar pochtamiz keldi. Endi buni ochamiz. Hadi ketdik. Wow, mana bunisi magnit ekan, telefonga yopishtirib olgan joyi. Hozir ko'ramiz. Mana yaqin oddiy power bankni ulab ko'ramiz. Qanday qanaqa darajada ishlaydi ekan? 1 2 3. Wow, yondi. Xo'p, mana yaqinlar qani orqasini ushlab ko'ramiz. Rostdan ham o'zi sovutyaptimi? Qarang, 1 2 3. Voy! U orqasi muzlab boryapti. Холодильник, морозильник. Wow. Bo'lishi mumkin emas, men bunga ishonmaganman. Yaqinlar orqasi морозильник bo'lib qoldi, muzlab qoldi. It's freezing. Qarang, qarang telefon orqasini. Qarang, ko'ryapsizmi? Muzlab qo'yapti. Mashalloh. Yaxshi. Nima ko'ryapsiz? Mana. Wow, yaqinlar, va nihoyat dahshat mahsulot, dahshat gadjet. Bu narsani olmasanglar bo'lmaydi. Bo'lib ham yozda telefon, hammani telefoni qiziydi, o'yin o'ynaysizlar, kino ko'rasizlar. Bu narsa sizlarni qutqaradi, Xudo xohlasa. Videolarim yaxshi ekan bo'lsa, albatta like bo'lsa, obuna bo'lishni unutmang. Allohga omonat.